Assalomu alaykum hurmatli televiziya Dünya Uyghur Qurultayı To'g'ri televiziyasi kundalik xabarlar programmasiga xush keldinglar. Men Hidoyat Musajon. Bugun 10-oyning 15-kuni juma. Hammanglarning muborak juma kuni xayrlik bo'lsin. Aziz ko'ruvchilar, Amerika Tashqi ishlar ministrligining iqtisodiy yordami va Dünya Uyghur Qurultayining o'rinlashtirishi bilan 14-oktyabr Berlindagi mashhur Alexander maydonida boshlangan Uyg'urlarning ovozi nomli rasm ko'rgazmasi bugun 2-kuniga qadam qo'ydi. Tövəndə diqqətinizlər, stansiyamiz muxbirinin naq meydandan bəgən bu vaxtdakı məxsus xəbərinin təfsilatı bolsun. Assalamu alaykum Şeyh Türksallık aziz qarindaşlar. Hammalarınki şu vaxt xeyirli olsun. Men Tarat Yorunqaş. Aziz qarindaşlar, men sizlarga hozir Germaniyanın poytaxti Berlindagi sizlar ko'rayotgan Alexander maydonidan, naq maydondan bu program taqdim qilyapman. Aziz qarindaşlar, Amerika Tashqi ishlar ministrligininki iqtisodiy yordami Amerika'nınki Berlin'deki baş elçixanasındaki yakında maslaşışı ve Dünya Uyghur Qurultayı'nın uyuşturucu bilen tünögün yani 14. Oktyabr günü Muşu Alexander Meydanı'nda başlanılan Uygurlarının Avazı namlı resim ko'rgazmasi bugün 2. günüge kadem koydu aziz qarindaşlar. Bugün biraz hava şamallı. Bu çadırın kuruş jarayonida naiti qiyin jamoalarni tortib inşallah bugün 2. günü bugün bu Nemimiz ko'rgazmamiz ait muvaffaqiyat bir şekilde usuldu degan ishonchda. Assalomu alaykum aziz qarindoshlar. Mana aziz kravatda hozir bu Alexander maydonida tunögün başlangan resim ko'rgazmasi bugün 2. kuniga qadam qo'ydi. Aziz qarindoshlar, tunögün ki programımızda deb o'tgan bu resim ko'rgazmasi tunögün 2'ye de berildi. Birisi şu Berlin'ninki Alexander maydonida ve tunögün yani o'xshash kunda Amerika'nınki Berlin'deki elçixanası işidimi məxsus bir bunun kiçiltilgan bir resim ko'rgazmasi o'tkazildi ve Uyg'urlar bir muhokama oldu yerde söhbət oldu. Bununla Dünya Uyghur Qurultayı'nın reisi Dolqun Aysa Efendi'nin başçılığı bazı rəhbərlər Tünögün Amerika'daki elçixanasındaki bu faaliyet katlaşkan. Hürmetli Dolqun Aysa Efendi bu Tünögün mesela bu Amerika elçixanasındaki faaliyetin görünüş geliş, ziyaretleş imkaniyetimiz olmadı. Siz Tünögün bir vasıf katlaştınız. Tünönki faaliyetli bo'lgan ta'sirotlarınız qanday, kimlar qatnashdi? Bu faaliyet asas mazmununda bo'ldi Amerika elchixonasi. Rahmat. Tünögün Amerika elchixonasida bo'lgan faaliyet bu Dünya Uyghur Qurultayı'nın Avrupaning 4 shaharida olib borilgan 9 ayda Janvada olib bordik. Bu 2-si hamdi. Bundan keyin Belgiyaningki Brüksel ve Bolj degan shaharlarda bo'lmoqchi ve 21-si Münih shahrida bo'lmoqchi. Bunun bir partisi bo'lg'achqa, buni hamda Amerika Tashqi ishlar ministrligi uni maddiy jihatdan qo'llab birga hamkorlikda turayotgan bir program. Chunki har qaysi shaharlarda bo'lgan vaqtda Amerikan elchixonasida bu rasmiy bir resim ko'rgazmasining ochilishi rasmiy shaklda elchilarning qatnashishi bilan bo'layotdi. Bunun ikkinchisi Berlindagi Germaniya bosh elchixonasi bo'ldi. Muvaffaq bosh elchi iyada bu resim ko'rgazmasiga anonimkin doktor Gülşen Abbas'ın hikayesini asas kılan Rüşen Abbas'ın hadisi. Onu asası kılmaktan bir film var, Hadem'in izlemeye. O film koyuldu. Nayet yaxşı bir program oldu. Onun Germaniya parlament azaları yaptı, kişilik hukuk komitesinin müdürleri yaptı, Germaniya Tashqi ishlar ministrligining adamları yaptı ve başka bir qancha devletlerin elçixonalarının diplomatları, elçileri yaptı. Ve şundaqla şu merkezi Berlin'de bo'lgan kişilik hukuk teşkilatlarının, xalqaro teşkilatlarının, hatta bir kısım Müslüman teşkilatlarının adamları katılışıp kıldı. Nayki yaxşı bir murasim buldu. İyada geçiliş nimisini Amerika'nın muvaffaq baş elçisi yaptı. Onun için ben iyada kısa bir geçiliş nördük sözler bütün insanlarda bu bizim resim ko'rgazmasini ko'rishlikka taklif qildim. Onun için bu resimlerinin bir kısım aşağıda ko'rgazma qilindi. Onun için biraz paranlaşıp nurgun insanlarla konuştuk. Ular nurgun sorularını soruldu. Belki yaxşı bir faaliyet ötküzdük. Rahmet Dolqun Aysa Efendim bu Tünögün çidirini kurup duruşumuzda bu Amerika Germaniya Federal Parlamentininki yeniden saylangan Hristiyan Birlik Partisi'nin boş gerek parlament azası et degenlik kilip çidirimizni ziyaret kıldı. Siz biraz kısa sohbet buldunuz. Bu asas sohbetin mazmunundan buldu bu parlament azasında. Bugün bizden bu çedirniki ziyaret kılan adam Michael Brandt. Bu iktidardaki partiyanın yani Merkel'ninki en yakın adamlardan biri ve Germaniya parlamentosu kişilik hukuk komitesininki bayanatçısı. Bu şu ötken 7. ayda Germaniya parlamentosu
Kişilik Hukuk Komitesi Şarkı Türkistan'da buluvatkan işi insaniyet karşı cinayette bir karar kabul kılgan. Şu kararın kabul kılınışta nait mühim rol oynagan. Uygurlarning meselesi uzun dünya qo'llab kelgan, Uygurlarning yaxshi bir do'sti. Uzun yıllardan buyon Hong Kong meselesini Germaniya parlamenti tartibga qo'ydi, Tibet meselesini, Sharq Turkiston Uyg'ur meselesini qo'ydi. Shunga buyakili bizga bo'lgan o'zing istaşligini qo'llashni qildi. Biz onunga bo'lgan rahmatlarimizni ifoda qildik. Yangi vaziyat haqida ba'zi ma'lumotlarni so'radik. Buningga yaqin ma'lumotlar, vaziyatlar haqida ma'lumotlar. Rahmat. Hurmatli so'zlar ko'rishlar, mana ko'rib tursa, hammalar tunish bo'lgan bizning jasur lager shohidimiz Gollandiyadan Qalbinur Sidiqxonim ataytan kelgan Berlinda. Bugün şu ko'rgazma ishlayotgan vaqtlarda bu Amerika Tashqi ishlar ministrligining iqtisodiy yordami va Uyg'ur erkak tashkilotini uyushtiruvchilar shu Berlinda shu ko'rgazma o'tkazayotgan zalninki bu kendi kimliklar ko'rgan bu mehmonxonada Uyg'ur yosh aktivistlarni tarbiyalash kursi bugun boshlandı ve bu kursga leksiya berish uchun kelgan xonimlar Qalbinur Sidiqxonim bugün çadır kuruş faaliyetimiz hatta ettigen kelip Allah razı olsun özü bir hanım durup Qalbinur Sidiqxonim bana ettigen çadır kuruş katlaştınız, biraz cepata attınız, geldiniz, çadırını kurup oldu, hazır başlık etrafta adamlarına ait çıkıp siz kandak bir kuyumluk geldiniz abi? Ben bu akşam keçili bu Berlin'e gelip anonikin ettigen bu faaliyet katlaştım, hazır bana bu çadır faaliyetler katlaşıp, özlem kol kırtan, hemkarlaşıp, kılıp bu reisimiz Dolkun Eysa olan Taraf Yorukbaş akınımızın kalan bu kıyımdaşlarımızın kançalık cepalık bir süreçlerini katkanlığını, kança cepalık faaliyetlerini katkanlığını öz gözüm bilen gördüm. İntayın tesirlendim, etigen bulağımı kayıt ettim. Nimdigen cepa bu sokakta sana bunu etigen çıkırkense, heçten sükürkense hakikaten cepa edip, özlem belki bulağım olan minnettarlığımı kandak derece ifadeleştim bilemeye kaldım. Allah razı olsun sizlerden mi? Kalan emniyanların eceden aliyatı kapısı. Rahmet, bir hanım ettigen bana müşkat şivirgan çıkmadılar qarindaşlar, soğuk. Bunun karmay Qalbinur Sidiqxonim çadır kuruşta katlaştı. Yani onundan başka yana bizimki Kanada'dan atayten kelgen bizimki Kanada'daki aktif şahıs faaliyetçilerimiz Dünya Kurultayı'nınki Dünya Kurultayı'nın Kanada vekili Uygur ziyalısı bir de Mukarrem Kurban Hanım'ı gelin bana bu çadırımızda kuruş faaliyeti katlaştı ve çadırımızda uyuşu meydanda oturuptu. Siz atayten Kanada'dan geldiniz, sizden böyle duygularınızdan Allah baksa ne bilen ne sıkıldınız mesela bu çadırı kurduk bunu boran karmay, şamal karmay. Rahmet. Ben bunda faaliyete katmış bakmağantım. Etigen ben gerçekten şu kurs yerine katmışamağan bolsam mı? Bizim işteki kursun çıkıplam, inadan çıkıp naik soğuk. Ne his kıldım anama çapanlığımı ki vaktine naik bir çapalık bir halatta bulduğanlıkını baş faaliyetler katlaşkandım görgen. Hem de hazır bu çadırını bunun onda emesaz etigen kurup üstünkin jığıp etsi yanı kurup yanı jığıp aşağı kıldıgan ki. Naik çapalıkın bayağı kalktık hanımız dedi. Şunağa hemenlardan Allah razı olsun. Bunda faaliyetlerin her zaman buluşunu her yerde buluşu gerekken. Çünkü ben bayağı niyet vergen çağda bireyler ben bilen sözleşti. Bu faaliyetke 11. ayda Qalbinur'un niyet resmini görüp yüzünü köygендeki bir aylıklık yaptı da derhallam Qalbinur bilen resim düşüp nayet sual sorap ketdi. Nakmışda kampning bu vaxtını öz kızına köygündün. Andaki kiler ayrı bulduğun, 11. ay bulduğun yani kildiğalıqın dedi. Onun için biz niyade oturup, yani başkanı davet kıldık kimler diyen, belki güzel bir neticeler bulur da oylayın. Rahmet Hanım'a Allah'a da rahmet eylesin. Assalamu alaikum ekran aldık aziz qarindaşlar. Mana ko'ryapsizlar, Berlindagi Alexander maydoniga qurilgan bizning Uyg'urlarning ovozi zaten isimli Uyg'urlarning ovozi nomli resim ko'rgazmasi. Bugün ikinci günü bayda ötkende bu resim ko'rgazmasi 4 kategoriyaga bosqichga bo'lingan. Birisi erkak qirg'inchilik, majburiy emgak, jazo lagerlari va Uyg'ur o'smirlarining ota-onalaridan majburiy ayrilib o'tishi va jinsiy zo'ravonlik. Bu 4 mazmun bölüngen. Aziz qarindaşlar bugün bu çadırımızda bugün bayım deb o'tgandek bugün başlangan yani Amerika Tashqi ishlar ministrligi iqtisodiy yordami va Uyg'ur harakati tashkilotininki bu yerda uyushtirishi bilan bugün Berlinda mana bu yerda bu maydonda shu mehmonxonada boshlangan Uyg'ur yosh aktivistlarni tarbiyalash kursiga Türkiye'den, Kanada'dan, Germaniyadan, qaysi ellerden kelgan Uyg'ur yoshlar kursi qatnashgan Uyg'ur yoshlar ataydan ko'rgazma kelibdi, uni ko'rdinglar. Mana aziz qarindoshlar
Şu ko'rgazma ko'rdinglar Uyg'ur yoshlari hammasi. Xo'sh. Roshan Abbas xonim Ataydan Amerikadan haydab o'tgandek bu Uyg'ur aktivistini bo'lib Uyg'ur yosh aktivistini tarbiyalash kursi Uyg'ur hareket tashkiloti tomonidan bugun boshlangan edik. Baya mana shu maydonda Minkiyendek o'tildi. Roshan xonimi bugun Atayda shu kursatdan boshlab bu ko'rgazma maydoniga keldi. Hozir ko'rgazma maydonida bizden avval sordu, hal sordu, muş fırsattan paylanıp turib Roshan xonim ziyorat qildik. Roshan xonim bu Uyg'ur yosh aktivistini tarbiyalash kursi degan boshlandi. Sizningki Uyg'ur hareket tashkilotining riyosatchiligida siz oldi bilan shu kurs haqida bir ma'lumot bersangiz, uning maqsadi nima? Bu kimlar tomonidan uyushtirilgan mashaqli ma'lumot bersangiz. Rahmat. Bugün biz Berlin'in en avat yerlerden biri bo'lgan shu maydonda shunchalar ko'p odamlarning bu yoqqa o'tishib ko'rishi bilan Dünya Uyg'ur qurultayidagi o'rnashtirayotgan Amerika Tashqi ishlar ministrligi, Amerikadagi Berlindagi Amerika elchixonasi o'rnashtirishi bilan bo'layotgan bu rasm ko'rgazmasiga kelib bizniki shu kursga qatnashayotgan yoshlarimiz bilan görüşümüzden ait minnettar bulduk bu fırsatını yardım etmişlerke Münih'ten çünkü adamlar çünkü materialdan elip gelip kaç vaktin beri Kırışvatkan Dünya Uyg'ur Qurultayı ve Berlin şansçılar salam minnettarlığımızı bildirimiz. Biz bugün Uyg'ur Hareketi Teşkilatı'dan Nel, Julie Milsab, Analikin Kerem Hanım, Analikin bizdeki Şeref Nizmenimiz, Kadınızda hanımlarını gelip akşam teşkilatı kaldık. Bu yerki kılıvatkan faaliyetimiz şu Berlin, Germaniya'daki Berlin'ini kanalikin Belgiya, Hollandiya'daki aktivizmga kızıkıvatkan yaşlarını yani şu Germaniya'da ve Belgiya'da, Hollandiya'larda to'g'ilib cho'ng bo'lgan o'zligidan tashkillanib aktivizm qilayotgan yoshlarni bir tartibli holda qanday qilib texnik unumli holda shu faoliyatlarni elib berish va ularni xalqaro tashkilotlar, Amerikadagi tashkilotlar bilan qanday aloqalashtirish, qanday qilib mush qilayotgan ishini texmi bir kuchlik natijasi bo'ladigan bir ishga akilish degan mush maqsadlar bilan bu yerda 3 kunlik faoliyatga keldik. Bu faaliyetni biz Amerikadagi kommunizm qurbonlari fondi jamiyati bilan birlikda o'tkazayapmiz. Shuning uchun yani boshqa davlatlarda, Yaponiyada, Hollandiyada, yani Turkiyada ilib boradigan o'xshash programmalarimiz bor. Bu bizniki birinchi qitimligi bugun Berlinda qo'llab qolganlarga rahmat. Rahmat Roshan xonim, kursingizga muvaffaqiyat tilayman. Aziz qarindoshlar, ko'rdinglar, maydonda odamlar oid ko'p. Mana bu Aleksandr maydoni. Aziz qarindoshlar, bugun oid ko'p. Uyg'ur yoshlarimiz qaliba bu Uyg'ur yosh aktivistlarini tarbiyalash kursiga qatnashish uchun kelgan yoshlarimiz. Aziz qarindoshlar, bayramdan o'tgan mana bizningki bu Dunyo qatorasiga millatlarni qo'llash tashkilotininki Berlin şöbesining raisi Stefan efendim tünöge bütün çedir kuruş faaliyeti ettiğinde kilip katlaşkan bugün bu yine ettiğen kilip şu yaşlı kalkana karma yani çedirini kurup yani bir şeyde kelgen mimarlığa informasyon verip durvatın mana Uygur halkını kollaydıgan muşundak bizden çetellik samimiz sadık dostlarımız bo'lgani için Uygur meselesi bugün terakki qilib xalqaroliq bir meseleге aylandı ve bizdeki Stefan efendimga o'xshash shunday do'stlarimiz Uyg'ur xalqining, Sharq Turkiston xalqining samimiy do'stlari bo'lgani uchun bizningki davoyimizga bo'lgan, kelgusiga bo'lgan, milliy mustaqilligimizni asliga keltirish kurashimizga bo'lgan ishonchimiz texma harsalab oshadi. Albatta filandan, yilfa filandan. Rahmat aytamiz arkadaşlar. Mana maydonning bu tarafiga qarasanglar, mana ko'rdinglarni jazo lagerlari shohidlari, jazo lagerlari da yetiyotganimizda Uyg'ur sarfilari haqqi sog'lig'iga mansub Uyg'ur bizningki lager shohidlari bor. Gel qarsanglar mana Dolqun Aysa efendimninki turmada yetiyotgan aksi Yalqin Isa va Dolqun Aysa efendimning muddas qamoq jazosiga hukm qilingan inisi Qushtor Isa bor. Mana bu yerda doktor Gulshan Abbas va Roshan Abbas xonimning hadisi va sizlar tunug'an nurg'un insonlar bor.
bugün ettigende naitli çadır kurvatsak, boran çıkıp tutas kaldı. Çadırımızda boran hep kaçkıdı. Ben testi, aran testi. Bu çadırın çıkıp aldık. Yaman testi toktu hakikaten. İşlerinin duayınla ulan. İşlerinin kolluşunla arkadaşlar. Bir adım önemli. Xitoyninki bu mecburi emgek. Ki bekişlangan maxsus Uyghur mecburi emgeki to'xtasin degan shu orasidagi bu ko'rgazmaninki bir qismi aziz qarindoshlar bugun bu ko'rgazmani ko'rgan odamlar boya menga ta'sir qilgan bir masala bo'ldi bu yerda aziz qarindoshlar. Masalan jazo lagerlari shohidi Qalbinur Sadiq xonim Gollandiyadan kelib qatnashgan degan lager qurishgan, ammo bu rasmni tuniydigan bu Qalbinur Sadiq xonimninki rasmini ko'rgan bir chet-ellik kelib bu yerga rasmni men ko'rgan, ammo o'sha rasmni ko'rgan odamning xonimning bu yerda bo'lganligidan hayron qoldim. Men yana boshqa og'illarimga, oilamga xabar qilib, men yana ayrim ataytam bu chidirni ziyorat qilaman dedi aziz qarindoshlar. Aziz qarindoshlar, bu yerda shu Uyg'ur harakati tashkilot tomonidan uyushtirilgan bu Uyg'ur yosh kursantlarini aktivistlar tarbiyalash kursida qatnashgan bizning yoshlarimiz bu yerda xotira bizning Uyg'ur chidiri, Uyg'ur erkinlik chidiri oldida xotira uchun suratga tushyaptilar qarindoshlar. Aziz qarindoshlar, bularlar hamma bir xotirga tushgan bo'ldi. Bu hisobda odam bag'an siri ko'payyapti inshaalloh. Yaxshi bo'ldi deb o'ylayman. Mana bu inimiz bu yerda masalan bizniki inimiz ataytam shu Uyg'ur yosh aktivistlarni tarbiyalash kursiga qatnashish uchun kelgan. Bugun mana bizning chedirimizni ziyorat qildi. O'zi bizniki ba'zi ko'pincha yoshlar qurish, bizniki yosh aktiv fidokor jangovar, bizniki yosh aktivistlarimizning biri o'zi Gollandiyadan ataytan keldi. İsmi Adiljon. Adiljon masalan bu chedirni ko'rdingiz, mana ko'rgazmani ko'rdingiz. Burun belki bizlardan ko'rgan bo'lsangiz mumkin. Qanday bir hissda, qanday bir tuyg'uda bo'lyapsiz hozir? Naiti yaxshi ko'rgazma bo'ldi, ammo bizning dardimiz haqiqatan manda bir chedir bilan olti to'g'ida kuzatamazlik vatandagi bo'layotgan zulmlar. Ama şuna koysun mu hem de kulumuzun kirişe bulayotgan zulmlarni bularga anlatısh uchun hem de bir namune bo'pti. Bo'lsa bundan taxmin cho'nkilanda taxmi diqqat etadigan şekilde qila olsak, buni aynısını yoki taxmin cho'ngni Gollandiyaga apara olsak, u yerdagi xalqlarniki vatanda bulayotgan zulm to'g'riliq naiti taxmi chin bir ta'sir bo'lishga mas'ul bo'lsak, taxmin yaxshilatdi degan ta'sirot keldim. Hem bunu qilgan uyushtirganlar va bu jamoat qilganlarning hammasiga rahmat aytaman va bu turli faoliyatlarni taxmo hayajon bilan, taxmo shavq bilan yana davom qilishini umid qilaman. Rahmat sizga, rahmat. Hurmatli huzur ko'ruvchilar, ko'rgazma 14 oktyabr kuni boshlangan. Bugun 2 kuni qadam qo'ydi va erta o'g'il yana 2 kun davom qiladi. Bu ko'rgazma biz buningdan keyin bu ko'rgazma haqida sizlarga yana atrofli ma'lumot berishimiz aziz qarindoshlar. Shuning bilan bugungi bu Aleksandr maydonida o'tkazilayotgan Uyg'ur erkinlik chidiri, ya'ni Uyg'urlarning ovozi nomli rasm ko'rgazmasi haqidagi maxsus programmamizni bu yerda tugataylik aziz qarindoshlar. Rahmatlar. Hurmatli ko'ruvchilar, yuqorida 14 oktyabr Berlindagi Aleksandr maydonida boshlangan Uyg'urlarning ovozi nomli rasm ko'rgazmasi haqidagi maxsus xabarni diqqatingizga taqdim qildik. Keyin qaytimliq programmamiz ko'rishaylik. Ko'rishga omon bo'lgaysizlar. Xayr xo'sh.